ishga borganlar bilan o'qishga borganlarda farqi qanaqa Koreyada? Ishchi viza bilan borsanglar, zavod tayin bo'ladi-da. Aeroportda o'z davlat to'plab jo'natadi, aeroportda kutib oladi. Keyin o'qishga jo'natadi. O'sha yerda 3 kunlik darslar bo'ladi. Darslardan keyin zavodda boshlig'imiz stajan kelib turib, olib ketadi zavodga. Jog'li kiyim bilan, yotoq bilan, ish bilan ta'minlab turib, ishni boshlanadi. Faqat ish bo'ladi. Ishchi viza bilan borsa, yotoq, ovqat, ish joyi tayin bo'lib, formasigacha beradi kerak bo'lsa. Tayin bo'lib ishlaydi. Ham topgan pulingizni uyga chiqarasiz. Rasxod bo'lmaydi. Rasxod bo'lsa ham o'ziga ozmoq 200-300 dollar olsangiz bemalol qoplayveradi. 200 dollar masalan 300 dollar bor, ya'ni 300 dollar bemalol oshanasiz. Ha, misol uchun men ishlagan zavoddan birinchi zavoddan 1800 dollar bo'lsa, bizga ovqat puli ham berilardi, keyin bonus puli ham berilardi. Yaxshilaganimizda bayramlarda berilardi. Bizda deyarli rasxod yo'q edi. Olsam 100 yo 200 dollar olib turib, qolgan 1800 yo 2000 dollarni chiqarardim. Har oyda? Har oy chiqarardim. Deyarli ishchi vizada rasxod bo'lmaydi. O'qish vizaga kelgan bo'lsa, o'qish vizada borsiz aeroportda kimdir kutib olish kerak. O'sha problema bo'ladi. U kutib olgan tanishlaringiz bo'lgan taqdirda ham o'qishga borasiz, yo ishlash kerak, yo o'qish kerak bo'lib qoladi-da. Shu oshnalarim ham bor. Kechasi ishlab turib, kunduz o'qib yurgan bola qiyin bo'ladi-da, uxlolmaydi. Bizda bu 8 dan 5 gacha, yo 8 dan 8 gacha ishlardik. Keyin damimizni olib, shunaqa qilardik. Ha, ishga chiqaverardik.